Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda uy sharoitida novoslarni qulay, katta 500, 600 kilo, 700 kilo qilib yemlash sirlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni uy sharoitidan bo'ladi. Ushbu videoda Andijonning Paxtaobodiga kelib, bir akamizdan iltimoslarga ko'ra sizlarga video olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Ya'ni ushbu joyimizda mollardan, mana shu novoslardan obshi soni 45 ta. Hozir sizlarga bir tomonni ko'rsatib o'tyapman. Mana. Nari tomoningizga sekin o'tyapman. Ya'ni batta hisoblanadigan bo'lsa, hammasi obshi 45 ta demoqchiman. Ya'ni chap tomondagilari, o'rtadagilari va o'ng tomondagilari. Bu molxonamizda hozir mana shu hammasi faqat novos shu go'shga, qassobga tayyor topshirishga tayyor qilib yollanyapti. Ya'ni batta 300 kilodan 600 kilogacha bo'lgan novoslarimiz yollanadi. Mana. Videomiz davomida sizlarga yemlar qanday beriladi? Uy sharoitida qanday yem beradigan bo'lsalarni sizlarga yaxshi bo'lishi va bundan tashqari o'ziga yarasha molxonamizning qurilishlarini sizlarga chiroyli qilib, abzor qilib o'tishga harakat qilamiz. Hozir kakras yem berish paytiga keldi. Ya'ni hozir soat rasa 6 da yem berilyapti. Nari tomonga o'taylik. Bir qator boqayotgan akalarimizdan sizlarga ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Siz sholxon ko'jara kepak. Hozir tog'a necha mahalli yem berilyapti? 2 mahal. Ertalab kechpayiz. Ertalab kechqurun, ha? Ertalab kechqurun yem berilyapti. Abetda ishlab yo'q. Abetda ishlab berilmaydi, ha? Abetda ishlab berilmasa qanday? Ertalab bitta to'yada shu bo'yi kechpayiz. 12 soatda ertalab 6 da bergan bo'lsa, kechpayiz 6 da beramiz. Hozir bu yemlarimizda nima bor ekan tog'a? Silos sholxon ko'jara kepak. Silos sholxon ko'jara kepak. Mana judayam ko'p mahallalarda ko'ramiz aka, mana suvlarni alohida berishadi ko'p joyda. Sizlarda pastani 24 soat turar ekan. Bu ortiqcha zarar qilmaydimi aka molimizga? Yo'q, buni zarari yo'q. Bu suvni balki yozgi kunida iloji bo'lsa 2-3 kunda bir almashtirib turish kerakda. Suv aynib qoladi-ku. Qishda bo'laveradi, bir hafta bir hafta turaveradi. Hafta bir hafta turaveradi. Yozda endi 2-3 kunda bir nar tomonda chiqadigan xoti bor, chiqarib yuboriladi, ustiga yangi suv quyilaveradi-da, motor oxiri. Yemini ham bir qator ko'rsatib o'tib ketaylik. Bundan tashqari boshqa yemlardan foydalanib ko'rmadilaringmi, tamam? Mana shu o'zi zo'r effekt beryapti-ni. Shu usulda necha yildan beri boqyapsizlar, tamam? Hozir belgi chiqqanimizga 8 yil bo'ldi-da, 8 yilda men shunaqa nimani beryapman. Mana shu ratsionda deng. Uyda boshqacha edi endi. Uyda boshqacha edi. Uyda silos bera olmasdik-da, uyda silos yamalarimiz yo'q edi. Mana hozir mana silos yamalar qilindi. Silos kan oxirida joylashdi. Hamma sharoitlar deng. Hozirda mana shu olib kelgan novoslarga qancha bo'ldi aka? Olib kelinganiga. Mollarga 3 oydan o'tdi-da mana shu. 8 ta 10 ta molga 3 oydan o'tdi. 8 ta 10 ta molga 3 oydan o'tdi. Mana shu 10 million, 10.5 milliondan olingan. 10 million, 10.5 milliondan olinadi. Hozir kunda narxi nech bundan bo'lishi mumkin? Bozor yopiqlari olmasa. Endi hozir mana shu eng kam 250 kilo qiladi-da. 250 kilo. Go'sht holati 4 bo'lakka 250 kilo qiladi. Yog'lar bilan salkam 300 kilo qiladi-da. 300 kilogacha bemalol. Tri vazmi o'sha 500-600 kilo atrofida. 600 emas, mana 480-500 chiqib ko'radi mana. Bular-a? Demak, hozir boqadigan bo'lsalaring to necha oyda tayyor bo'lyapti? 3 oydan 4 oygachada. 3 oy, 4 oy. Sizlar ham o'zi tayyor bo'lib qoldi-a? Bular tayyor bo'ldi. Qassobga topshiradigan bo'ldi. Olish olasiz-ku. Masalan, 10 million, 11 millionlik molni olsangiz, 3 oyda tayyor bo'ladi. 8.5 million, 9 million olsangiz, 4 oyda tayyor bo'ladi. Ala qancha kattasini olgan sari shuncha ko'proq yem yegan sari yetilishi ham tezroq bo'ladi. Shura ashida ashi. Ashi kasal oldindan emlanadi. Bas mollar bir qator olib to'ldiramiz mollarni. Undan keyin hamma yuqa qarshi bir qator ukollar qilinadi. Kemasan charib yuqmaydi. Charib yuqmaydi. Ashi kasal yuqmaydi. Oldin emlatish kerak mollar. Qatoyana shunsi emlatib turib, ukollarni qilas. Bir oyda bir ashib ukollar qilinadi-da, bermak. Intelabit degan vitaminlar bor, ashlar qilinadi. Uning mollar o'zgarishi yaxshi bo'ladi.
Hozir kuzatib turibmiz. Bitta vitamin yetmasa ham bo'lmaydi. To kameralar ham o'rnatilgan ekan ta polnis tomonxonaga. Mana. Bu tomonga bitta bo'lyapti. Mayada bitta bor, u yerda bitta. O, nari tomonga bitta, bag'da bitta. Doimiy ravishda kuzatib turar ekansiz-da? Skladda bor, yem olamizda bitta kamera. Ha, zo'r bo'lgan ekan shunisi. Pondi mahkana kamerada o'zi. Kuzatuv asosida. Bu tomonga mana ventilyatorlar qo'yilgan, 220 da ishlaydi. Tepaga. Sal qorong'i tushadigan bo'lsa, nari tomonda svetlari yoqiladi. Dimoxotlar qilingan ekan-da? Hidi chiqib ketishgan. Hozir mana molxonamizda o'zi hech qanaqa hid yo'q. Hid xush degan narsa chap tomonda o'zi mana fortichkalar ham qilingan. Har orasini aytadigan bo'lsa, mana shu 2.5 metr, 3 metr atrofida ham o'ng tomonimiz ochiqli joy. Shuning uchun ham bog' bo'lganligi uchun ham molxonada hech qanaqa hid yo'q. Ham hid bo'lmasligining sababi doimiy ravishda mana mola tagi ham top-toza turar ekan. Iloji boricha hamma joyda ham shunaqa pokizali bo'ladigan bo'lsa, shuncha yaxshi bo'lardi. Gözü çatılmıyordu. Gözü ben açış mümkün değil mi? Açışıyordu. Gözü genelde parda bu polen. Parda bu polen. O münge asanlıyor asan. Ben cahilerde var bu sene konuşturuyordum. Okan tüpü yazsa, köyün altında püdüysüz. Gözü de pardanı yok açık değil mi? Yok açık. Okan tüpü yaptırıp püdüysüz de gözü ki. Kavacık yok püdüysüz. Açık. Tozala bana. Tozana ne dedin? Hozir eng asosiysi mana shu yemlarimiz bitta novvosga necha pul to'g'ri kelyapti ekan bir kunligi? Bir kunligi 20 mingga to'g'ri keladi. 20 ming. Demak, bir oyga hisoblaganimizda 600 ming so'm. 600 ming so'm yetganda. Endi bu necha kilolik ekan, tog'a? Eng kattasi bo'lsa kerak-a? Mana kichkina mola boshladi-chi, 9.350 mingdan 9tasi yangi keldi. 2 kun bo'ldi. 9.300 dan yaxshimi? 9.350 mingdan. Mana mana ular ekan. 9tasi 9.350 mingdan qo'yibdi. 9tasi ne? Kilosi hozir qanchadan bo'lyapti ekan har bittasiga? Nimani kilosi? Yemani kilosi. Bir kunligida endi, bir kimahalligi. 2 mahalligi, ertaman 1.5 kilo, kechpat 1.5 kilo kunjala. Ha. 1 kilodan 2 kilo kepak. 1 kilodan 2 kilo kepaydi. Sho'lxa. 3 kilo sho'lxa beriladi. Silos hisob kitob yo'q, totmaymiz. Arabaga solib chiqib solaveradi, uni tortib bermaydi. Chamalab o'zi. Chamaladi. Ammo kunjala tortiladi. Oxirlari ham ichki tomoni rasa o'rtasini chuqurchoqroq qilib, ikki tomonini sal balandroq qilingan ekan. Ya'ni bu nimaga kerak? Yem o'rtada turib, iloji boricha chekkalarida yem turib qolmasligi uchun o'rtasini chuqurroq qilishgan oxirda. Endi yo'lakchaga 1.20 santimetr atrofida joy ajratilgan ekan. Yuradigan joyiga demoqchiman. Oxirlarida bo'yini aytadigan bo'lsa, ya'ni 80 santimetr qilingan. Ba'ziga molxonalarga boradigan bo'lsa, o'ng tomonidagi oxirimizda, yani sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Ya'ni mana bu tomonni sal balandroq qilinadi. Misol uchun bu tomon 1 metr bo'ladigan bo'lsa, bu tomonda 60-70 santimetr qilishadi. Ya'ni bu nimaga kerak? Molda challasi bu tomonda yem yeydigan bo'lsa, yem yeganda yem ko'tarilib ketib, oxirdan tushib ketmasligi uchun balandroq qilishadi. Endi bu joyimizda faqat bir xil qilingan ekan. Endi shu holatda ham hozir yemlar tushib ketmaydi, nari tomonga o'tib turib, ikki tomoni baland qilingan. Shuni ham hisobga olasizlar. Endi suv berilishlarini aytadigan bo'lsa, suvda mana shu shlang orqali akalarimiz suvni tashab qo'yishar ekan, suv o'zi oxiri nari tomonigacha boraveradi. Uzunligini aytadigan bo'lsam, bunaqa machasi uzunligi 20 metr chiqadi. Bunaqa machasi sal uzunroq ekan molxonani qurilishi. Bu tomonga ashi 25 metr atrofida chiqadi. Bu tomonimiz 20 metr. Mana. Bu tomon kichikroq ekan. Sizlarga primerni chamalab o'tyapman. Mana. Mollarni tagini ham ko'ryapsizlar, ukon darajada qilingan. Shuni ham hisobga olib, mana past tomonini pastroq qilib, shtobi mana sigdalari sekin pastga oqib, araqqa tushish uchun ham shu narsa qilingan. Endi araqqa tushadigan bo'lsa, sigdinglar ko'rib turibsizlar, ja go'ngi bilan sigdagi uncha aralashgani yo'q. Ya'ni sigdagi tushadigan bo'lsa, mana alohida chiqib ketadigan joy qilishgan. Mana bu tomonga yana ahamiyatli jihati
filtr deb tog'amiz tushuntirdilar. Ya'ni tushadigan bo'lsa, go'nglari bu tomonga tushadi, ikkinchi tomoniga toza siydi o'zi tushadi. Iloji boricha shunaqa qilganlaring yaxshi. Ya'ni mayda-mayda, bunaqa kichkina-kichkina go'nglari mana shu birinchisiga tushadi. Nari tomonga toza siydiga tushadi. Bu tomonni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapman. Mana bu tomonni ham xuddi shunaqa qilinadi. Mana bu tomonga mayda go'nglari bo'ladigan bo'lsa, baqa tushib turib, o'ng tomoniga toza siydigini o'zi tushadi. Ya'ni mana shu 25 metr atrofida bitta shunaqa joy qilingan ekan, bu tomoniga, o'rtasiga, ili nari tomoniga yana bitta joy. Obshe qilib aytadigan bo'lsa, 25 metr atrofiga mana shu ikkita qilingan ekan. Shularga ham ahamiyat berasizlar. Iloji boricha shunaqa qilsalar yaxshi. Endi ba'zi joylarga, molxonaga borganimizda kanalizatsiyasini bitta qilib qo'yishadi. Ya'ni bitta kanalizatsiya qilib turib, siydigi tushadigan bitta joy qilib qo'yadi. Buni endi minus tomonini aytib o'tganda, har doimgida go'ngni aralashtirib turib, mana shu siydigi bilan oqib turib tushishi mumkin. Shuning uchun mana shunday ikkitali joy qiladigan bo'lsalar, avvalgi videomda chatirib aytganimda, bu tomonga o'sha kichkina go'nglari tushib turib, filtr hisobida nari tomonga toza siydigi tushadi. Shunaqa qilganlaring qurilishga o'zlaring uchun yaxshi. Endi siydigi bilan go'ngga qancha ko'p aralashgan sari shuncha ko'p hidi chiqishda boshlaveradi. Iloji boricha kanalizatsiya imtihon qilib, chuqur ko'vlab kanalizatsiya qilsalaring yaxshiroq bo'ladi. Go'ngini bo'lsa, go'ngini tozalab olishaveradi shu pastadan. G'isladi ham mana uch burchamachasi chiroyli qilib terib chiqilgan ekan. Pishiq g'isladi demoqchiman. Ba'zi joylarda uzunamachasi qilishadi terishda. Endi bu joyimizda uch burchamachasi terib chiqilgan. Ya'ni bu o'zlaringizni xohishlaringizga qilib turib teraverasizlar. Endi mani shaxsiy fikrim, iloji boricha uch burchamachasi tersalaring yaxshiroq. Ya'ni uzunamachasi teradigan bo'lsalaring, jicha ko'chish holati ko'proq bo'ladi. Uch burchamachasi terilgan g'ishga qaraganda demoqchiman. Sizlarga aytib o'tganimizda, mana chap tomonda kameralar o'rnatilgan. Mana shu akamiz bitta xonaga o'sha kamera tuzatish kuzatib turuvchi xona qilganlar. Mana shu molxonamizga 5 ta 6 ta kameralar o'rnatilgan. Bitta xonadan kuzatib, kim yem qaysi paytda yem beryapti, qana paytda yem beryapti, vaqtida yem berilishlari nazoratda ana shu tomondan kuzatib boraverar ekan tog'amiz. Endi bu molxonamizda somonlarni saqlashdi. Ya'ni ikki etajli qilganlar tog'amiz. İkinci etajga mana somon saqlaydigan joy qilingan, alohida. Pastda shu mollar bir tomonlama terilib turibdi, ikkinchi tomonda somonlar saqlanib turaveradi. Bundan tashqari ko'p sho'rxalar to'planadigan joyda u nari tomonda kiraverishda u tomonni ko'rsatma qo'yildi. Nari tomon xonadonimiz ekan. U nari tomon demoqchiman. Ana shu kiraverishda chap qo'lga joy qilganlar. Ya'ni mana joyga. Mana. Bu yerda mana shu yemlarimiz saqlanadigan joyi. Kepak, sho'rxalar mana shu yerga tushadi. Somonlar tepada mana. O nari mana shu binoimiz tepasida ham somonlar turadi. Saqlanadigan joyda ham chiroyli qilgan ekanlar. Har bitta mollarni oralig' masofasi kiradigan joyi 120 sm atrofida qilingan. Hozir nari tomonga o'tib ketaman. Endi yana bitta narsaga ahamiyat berish kerak. Mollarda baylanadigan bo'lsa, ikkita tomondan mana arqon orqali baylanadi, ko'rib turibsizlar. Endi ba'zi joylarda bu joyimizda o'zi mana ko'rib turibsizlar, shoxidan baylangan arqonda. Ba'zi joylarda bo'ynidan baylashadi. Endi sizlarga farqini aytib o'tib ketaman. Shoxi bilan baylanadigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Yaxshi tomon, yomon tomoni. Endi bo'ynidan baylanadigan bo'lsa, yaxshi yomon tomonini aytib o'tib ketaman. Endi bu shuni ichida bo'lganimiz uchun, blogerlikda ichida bo'lganimiz uchun akalarimizdan olgan maslahatlarimizni sizlarga aytib o'tyapmiz. Bo'ynidan baylaydigan bo'lsalaring, bu minus tomoni mollarni mana shu shox tomonida, bosh tomonida nerv tomirlari bo'lar ekan, nerv joylari. Shoxidan baylaydigan bo'lsalaring, ozgina bo'lsa ham katta bo'lishiga ta'sir ko'rsatishi mumkin ekan. Iloji boricha shuning uchun bu shox tomondan emas, bo'yin tomondan baylaydigan bo'lsalaring yaxshi ekan. Baribir endi shoxda kallasidan baylagandan keyin ta'sir ko'rsatsa kerak ma'lum miqdorda. Shularga ham ahamiyat berasizlar.
Lekin şu holatda ham mollar yaxshi katta bo'lyapti. Endi nari tomonga o'tamiz. O'zim molxonamizdan qurilishlari mana shlaka blokdan chiroyli qilib aytalarimiz. Mana shunda holatda havas qilgudi molxona qilishgan ekan. Endi hozir mana aytishlarim mumkin sharoitida bu molxonamiz. Go'ngi qaqa to'planadi. Go'ngini nari tomonda xonadon bo'ladigan bo'lsa, bu orqa tomonga joy qilingan ekan. Mana shu tomonda go'nglar to'planadi. Olib chiqib ketiladigan bo'lsa, nari tomondan mashinada olib chiqib ketishaveradi mashinada. Qolganini endi yoqiladigan bo'lsa, hozir mana kuz, sentyabr bo'sh vaqtda tap qilinadigan bo'lsa, qishda yoqqani ham yaxshi. Endi slyoz bosiladigan joyimizni aytib ketyapman. Tog'a necha kim bu joyimiz? Slyoz bosiladigan joyimiz? 6 metrga 22 metr. Endi 6 metr, bag'i 22 metr ekan. Ya'ni 45 dan molga mana shunday qilib mo'ljallangan ekan. Bo'yini aytadigan bo'lsa, bo'yi 2 metr atrofida chiqadi. Bu tomon hozir ko'rib turganlaringizda bu balandlik, bu tomoni pastlaqqa sekin-sekin tushib ketyapti. O'rta tomonlari 2 metr, nari bosh tomonlari 3 metr. Borgan sari pastlab ketaveradi. To'g'rimi, o'rta tomonlarni teshik qilib qo'yganmisizlar? Ha. Slyozdan suvini tortib ketish uchun. Nimasi bor? Kanalizatsiyalar bor. Kanalizatsiyasi-da. Bu masa açıp ketadi. Açıp ketadi. O'zi mana g'ib qilib, chiroyli qilib, yaxshi presslanib qilingan ekan o'zi. Ha. Qachon bosildi bu o'zi? Bir 20 kun bo'ldi-da. 20 kun yaqinda bosilib chiqdi. Nech pirsab ketdi to'g'a? 6 ga 22 kilo joyiga. 130 tonna hozir mana olganimiz. 130 tonna-da? Ya'ni yog'iga ham olamiz-da. 130 tonna. Nechta traktorda ketdi ekan bosgani? Yo'q, har xil mashinada keladi. Kamazda keladi, hali katta xovalarda keladi, mallarda keladi. U bir xil texnikada kelmaydi. O'zi bosilishida o'sha oldin 1 metr tashab turib, o'rtasiga tuz sochiladi deyiladi. Yo, biz unaqa emadik. Mashinaga o'ntiraveradi, tuz sepilaveradi, texnika tepalaveradi. Presslab ketaveradi. Presslab ketaveradi, tuz ham sepaveradi, u ham bo'ladi. Hammasi bitta bir vaqtda bo'ladi-da. Bir vaqtda-da. Masalan, 2 kishi yig'adan 1 kishi bir yana bir tuzga tushiradi, paxirga sotiradi. Texnika tepalaveradi, surib olib chiqib tepalaveradi. Iloji boricha orasida havo qolmaydigan qilib, havo qolsa chiriydi-da. Chiraydigan shularga ahamiyat berish kerak. Mana bu tomonini aytib o'tganimda, mana siyda chiqadigan joylarini kanalizatsiyalarni alohida ajratib qo'yishgan. Bag'i to'lgandan keyin bag'i yana qilingan ekan-da. Bag'i to'lgandan keyin 10 kun. Asitonni bu. Bu asitonnisi bu. Moldan chiqadi mana mayda shunday go'ynlar. Aha. Mayga tushadi. Bundan filtrlanib turib, keyin moyamaga tushadi. A. Go'ng tushmaydi unga. Faqat siydida tushadi. Siydida tushadi. Go'ng planlari, filtrlari mayda qoladi, buni olib tashlaymiz. Bu filtri bu. Filtrida? Asitonnida bu. Ularga ham ahamiyat berasizlar. Bu tomon filtri bo'ladi, nari tomonda toza siydigi tushadi. Hozir tog'a mana misol uchun olib kelinadigan bo'lsa, bir oyda 600 ml yem yeyapti ekani. Yemadan tashqari o'ziga yeta oladigan bo'lsa, qancha daromad qolishi mumkin tog'a? Bittasidan bir oyda. Har xil qoladi-da. Stabil bitta narx qolmaydi. O'zgarishga qarab. Ya'ni bu yem hammasiga bir xil berishini hisobida ekan. O'rtacha 400 ming 500 ming qolsa kerak. 500 mingda? 500 ming qolsa kerak. Ko'p qoladi-da, endi 500 mingdan qolsa 50 ming bo'lmasa 25 million oyiga. Asosan yaxshi qarab, arzon olinadigan bo'lsa, yaxshi tashlaveradi-da. Orqalari ham mana kengina yaxshi navoslarimiz ekan. Mana ularda, to'g'ri. Mana aytinglar, sizlarga qo'ldan kelgancha uy sharoitida mollarni qulay ravishda yemlashni sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qildik. Kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib ketsalaring, o'qib turaman. Orada javob bermasligim ham mumkin, lekin albatta o'qib turaman. Shuni hisobga olib, sizlarga iloji boricha chiroyliroq informatsiyani, ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimda Rustam Kosimov bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar.